بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على حبيبنا محمد الذي علم أمته اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. أما بعد، navbatdan tashqari bir yengilroq suhbat qilish rejasi tug'ildi. Ba'zi birodarlarimiz qarzga botganliklari to'g'risida shikoyatlari bor. Ko'p musulmonlarimiz ichida bu tashvish, bu g'am, bu dard bor. Haq subhanahu va taoloning qadari, Haq subhanahu va taoloning irodasi bilan insonlar qarz bo'lishadi, qarz berishadi. Qarzlarni olish, qarzlarni ado qilish bu muomala mavzulariga kirishi bilan birga musulmon inson harakatlarini Alloh subhanahu va taologa iltijolar bilan aralashtirib, Haq subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'rashlikni ham bu qarz ado qilishlik mavzularida o'zining ishlariga odat qilib olish kerak. Qarz oldi berdisi masalalarini muomala masalalarida qo'liga pul tushganda darrov eltib berish, iloji boricha isrofga harakat qilmaslik, haromga yurmaslik, rizqni Alloh subhanahu va taolodan deb bilish, qarz egalariga zulm qilmaslik, qarz beradigan odamlar ham qarz oladigan odamlarni zaruratlariga qarz berishi, bunga o'xshagan mavzular qarzning siz bilan bizni zimmamizga yuklangan mas'uliyatlari hisoblanadi. Buni ilmini bilishimiz kerak. Unga asoslanib, u asosda biz qarz muomalalarini qilishimiz kerak. Lekin shu joyda men qisqa to'xtalib o'tishim va manfaat bo'lsa inshaalloh savobidan umid qiladigan mavzulardan biri qarz ado qilishlikda o'qiladigan duolar va bu duolarni Allohga ishonch bilan ijobatiga albatta ishongan holda qilinsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bashoratlari va sahobalarning bashoratlariga ko'ra tog' qadar qarzi bor odam ham bu qarzlardan yechilishi mumkinligini o'rgatganlar. Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinarkan, buni imom Termiziy rivoyat qilganlar o'zlarini sunanlarida, bir mukotob Alining oldilariga keldi. Mukotob degani qulni bir mukotob degan toifasi bo'ladi. U o'zining xo'jayini bilan bitta mablag'ga kelishadi. Aytadiki, men sizga faloncha pul olib beraman, o'sha pul evaziga deydi, meni ozod qilasiz deydi. Keyin qulni egasi ham bo'pti deb o'rtada kitobat yozishadi. U unga kitobatini bunga qo'l qo'yib beradi-da. Bo'ldi, qul endi ixtiyoriy. Ko'chaga chiqib ishlab, mardikor ishlaydimi, boshqa ish qiladimi, xullas o'zini o'zi sotib olish kerak. O'shunaqa odamlarni mukotob deyilgan quldorlik davridagi istilohlardan. Kelib aytgan ekanki, Hazrat Aliga inni qad ajaztu an kitabati. Men kitobatimga, ya'ni kelishgan pulimga ojizlik qilyapman, pul topolmayapman. Ey Ali, menga yordam bering, deb so'raganda aytgan ekanlarki, qol ala uallimuka kalimatin allamanihinna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam law kana alayka mitlu jabali sabirin dunya sabirin daynan addahullohu anka. Ali aytgan ekanlarki, senga ba'zi kalimalarni ta'lim berib qo'yaymi, o'rgataymi? U kalimalarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga o'rgatgandilar. Va agar bu kalimalarni aytib yursang,
tog'dek, ya'ni bir kabir tog'idek, juda katta tog'dek qarzing bo'lsa ham, Alloh subhanahu va taolo u qarzingni ado qilishligiga kafildir degan ma'noda aytgan ekanlar va duoni o'rgatganlar. Buni Rasululloh Hazrati Aliga o'rgatganlar. Hazrati Ali mukotobga qul ozod bo'lishlik uchun pul qidirib yurgan qulga o'rgatyaptilar. Kalimalar. Allohumma kfini bihalalik an haramik va ag'nini bifadlika amman siwak. Dona-dona o'qidim. Inshaalloh buni yodlab olish kerak. Iloji bo'lsa ko'proq bu qarzga mubtalo bo'lgan birodarlarimizga tarqatish kerak. Qaytarib aytaman, zehrlarda qolishlik uchun. Allohumma kfini bihalalika an haramika va ag'nini bifadlika amman siwaka. İmam Termiziy rivoyat qilgan. Ma'nosi: Allohim, duo qilayotganda ma'nosini bilib, tushunib qilishimiz kerak. Allohim, ey Parvardigoro, qaysi til bilan, qaysi ma'no bilan bo'lsa ham, yolg'iz yagona zotga duo qilayotganlarimizni bilishimiz kerak. Allohim deganda Parvardigorga xitob qilyapmiz, ro'barosida turibmiz. Ikfini bihalalik an haromik. Harom narsalaringdan bizni halolga kifoyalantir. Ya'ni bizga shunday halol rizq berginki, haromga qiyo boqmaylik. Halol bilan bizni to'ydirginki, halol haromga muhtojligimiz qolmasin. Harom bizga kifoya qilsinki, haromga tushib o'tib ketmaylik. Va ag'nini bifadlika. O'z fazling bilan meni behojat qiligin, boy qiligin, amman siwak, o'zingdan boshqalarga muhtoj qilib qo'ymagin. Duoning ma'nosi. Demak, boylik bu joyda g'ino kalimasidan kelyapti. Va ag'nini bifadlika amman siwak, o'zingdan boshqalarga, o'zingdan boshqa har qanday narsalarga bizlarni muhtoj qilmasdan o'zingni fazling bilan bizlarni boy qiligin. Boy qilish ma'nosi behojat qiligin. Boylik aslida pulni ko'pligi emas. Behojatlik, hech kimga yalinmaslik boylik hisoblanadi. Boylik pulni ko'pligi emas, ko'zni to'qligi deyiladi-yu. Ko'zni to'qligi, ko'zingiz to'q. Birovlarning narsasiga qaramaysiz, birovlarga muhtojligingizni bildirmaysiz. Mana shu boylik. Bu mashhur hadis Imom Termiziyda kelgan Hasan sahih hadislardan Hazrati Ali o'rgatyaptilar. Buni o'rganib olaylik. Birinchi hadis ekan bu. Imom Muslimda kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni Alloh alam Oysha onamiz rivoyat qilganlar. Bitta ravi yo'q ekan. Ko'zim tushgan edi. Oysha onamiz aytardilarki, har kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yotishdan oldin mana shu duoni qilardilar deganlar. Duo. Allohumma robbus samawati sab'i va robbul arshil azim. Yoki robba deb o'qisagan bo'ladi. Robbu deb o'qisak mubtado bo'lib o'qiyotgan bo'lamiz. Robba desak ya robb bo'ladi. Yuqorida nido bo'ladi. Shunga i'robdan ba'zi xatolar bo'lishi mumkin. I'robim juda zo'r emas. Shuning uchun payt poylab turganlarga izoh berib ketay. Men robb deb o'qiyapman, mubtado xabar qilib. Yoki nido qilib o'qisagan bo'ladi. Allohumma robbas samawati sab'i va robbal arshil azim. Robbana va robba kulli shay. Faliqal habbi wan nawa. Munzilat tawrati wal injili wal furqan. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء
اقضي عنا الدين واغننا من الفقر. Qaytarib o'tirmasam mayli, chunki bu qayd qilinyapti yozuvda, qayta-qayta eshitish mumkin, balki kesib inshaalloh buni qo'yarmiz. Ma'nosi: Allohim, ey Parvardigoro, ey yagona yaratuvchim, xoliqim, roziqim. Duoda shu ma'nolarni niyat qilishimiz kerak, shu qalbimizdan bularni o'tkazishimiz kerak. Allohim va orqasidan Allohning sifatlarini nido qilyapmiz. رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. يتي قط اسماننين و اولوغ عرشنين رب بوغان ذات. ربنا اي بزنين پروردگارمز و رب كل شيء و هر بر نرسنين پروردگار. فالق الحب و النوى. بو اولوغلارني مغزلارني يعني يورب چقردگان ذات. منزل التوراة والإنجيل والفرقان. توراتنا إنجيلنا قرآننا يعني فرقان حق بلان باطلنا أجلت بردگن كتابمز فرقاننا نازل قلگن ذات. أعوذ بك من شر كل شيء. هر بر نرسنين يمالگدن سنين پناخيني سوريمن. أنت آخذ بناصيته. سن او هر نرسنين يمالگلرنين هر نرسنين peshonasidan ushlaguvchi zotsan. Antal avval, sen avvalsan. Falaysa qoblaka shay, sendan oldin hech kim yo'q edi. Ya'ni oldini yo'q zotsan. Antal axir, falaysa ba'daka shay, eng oxir ham sen qolasan, sendan keyin hech kim qolmaydi. Antal zohir, sen zohirsan. Falaysa fawqaka shay, seni ustingda hech qanday zohir narsa yo'q. Zohirning ma'nosi g'olib ma'nosi ham bor va zohir o'zimiz bilgandek oshkor ma'nosi ham bor. Antal batin, sen botinsan, falaysa dunaka shay, sendan pastda, sendan keyinda hech kim yo'q, hech narsa yo'q. Deb Allohning sifatlarini zikr qilgandan keyin ortidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytarkilarki, iqdi anna dayn, bizdan qarzlarimizni ado qilgin ey Parvardigoro. Va agnina minal faqr, bizni faqirlikdan ya'ni behojat qilgin. Faqir, muhtoj kimlargadir yalinadigan qilib qo'ymagin deb duo qilar ekanlar. Muslim rivoyati, sahih rivoyat, buni ham qarzdorlikka mubtalo bo'lgan zotlar o'qib yurishlari manfaatlik inshaalloh. Anas radiyallahu anhudan rivoyat qilinadi. Anas radiyallahu anhudan bu Imom Tabaroniyni sag'irida keltirilgan ekan. Bu Muoz ibn Jabalga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Ala uallimuka du'an tad'u bihi law kana alayka mithla jabali Uhud daynan" la addahu Allahu anka deb aytgan ekanlar. Muoz ibn Jabalga ya'ni Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga Rasululloh aytibdilar: "Ey Muoz, senga bir duoni o'rgatib qo'yaman." Ya'ni o'rgataymi bir duoni senga? U bilan duo qilsang, agar bo'yningda, zimmangda Uhud tog'ichalik qarzing bo'lsa ham Alloh taolo u qarzingni ado qiladi degan ekanlar. Aytgan ekanlar davomida: "Qul ya Muoz, ey Muoz, shunday degin, duo. Allohumma malikal mulki tu'til mulka man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir rahmanad dunya wal akhirah ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك." معنى شو دعا؟ معنى ناصر إمام تبراني صغير ذات رواية قيالر
Bu isnodi jayyid degan ekanlar, Munziri Hasan sanagan ekan hadisni. İmam Munziri hadisni sahih deganlar, Hasan deganlar. Ya'ni ko'p turuqlari bilan zaif bo'lsa Hasan darajasi ko'tarilgan, ya'ni ishonchli, targ'ib ma'nosida ishlatsak bo'ladigan hadis. Ma'nosi: Parvardigorim, Allohumma, yuqorida aytganimizdek, Rob, yagona Allohga iltijo qilinadigan kalima. Allohum degandan keyin orqasidan Allohning sifatlarini zikr qilyapti. Qilish o'rgatyaptilar. Demak, bu bizning duo odoblarimizga kerak bo'lar ekan. Doim Allohdan bir narsa so'raganda Allohning ismi sifatlari, madhlarini albatta zikr qilishimiz kerak ekan. Malikal mulk, mulklarning moliki bo'lgan Allohim. Tu'til mulka man tasha, mulkni xohlaganingga berasan. Biyadikal xoyr, yaxshiliklar, yaxshilik sening qo'lingda. Innaka ala kulli shay'in qodir, albatta san hamma narsaga qodir zotsan. Rahmana dunya wal akhira, dunyo va oxiratning rahmoni o'zingsan. Va rahimahuma, dunyo va oxiratning mehriboni ham o'zingsan. Tu'tihima man tasha, ikkisini ham xohlaganingga san berasan. Va tamna'u minhuma man tasha, ikkisini ham xohlaganingdan san man qilasan, bermay qo'yasan. Irhimni rahmatan, menga o'z rahmating yuzasidan rahm qilgin. Tug'nini biha, mana shu rahmating sababidan boshqalarning rahmatidan meni behojat qilgin, meni boy qilgin degan duo ekan. Mana bu ham ajoyib duolardan, bularni ham o'qib yurishimiz kerak. Oxirgi duo, bitta duo qoldi, shuni o'qib qo'yamiz. Cho'zmoqchi emasmiz suhbatni. Manzaraga ko'pchilik havas qilyapti, ajoyib manzaradaman. Uyimizdamiz. İnşallah cennette ham şu su ostimizdan suvlar oqib turadigan jannatlarda ham birga o'tirish Alloh taolo nasib qilsin. Oysha onamizdan rivoyat qilinadi. Aytadilar: Dakhala alayya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallohu anhu. Meni oldimga Abu Bakr Siddiq keldilar. Ya'ni otalari oldilariga kirgan ekanlar. Kirganlarida faqola aytgan ekanlarki, sami'tu min rasulillahi sallallohu alayhi va sallama du'an allamanihi. Faqultu فقلت ما هو قال كان عيسى بن مريم يعلم أصحابه قال لو كان على أحدكم جبل ذهب دينا فدعا الله بذلك لقضاه الله عنه. Oysha onamizning oldilariga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirdilar va aytdilarki, payg'ambar alayhissalomdan bir duo eshitgan edim, uni menga ta'lim bergandilar dedilar. Shunda Oysha onamiz u qaysi duo deganlarida aytgan ekanlarki, Abu Bakr bu Iso alayhissalomning o'z havoriylariga o'rgatgan duolari ekan. Iso alayhissalom Muhammad alayhissalomdan oldingi payg'ambar alayhissalotu vassalom va havoriylariga o'rgatib aytgan ekanlarki, agar birortangizni bo'ynida tog'dek tilla qarzi bo'lsa ham, bu duoni qilsa Alloh taolo uning qarzini yengillashtiradi, ya'ni ado qiladi degan ekanlar.
Dua. Allahümme farijal hemmi kashifal ghammi mujibad da'vatil muttarrin rahmanad dunya wal akhira wa rahimahuma anta tarhamuna farhamni bi rahmatin tughnini biha an rahmatin man siwak. Bu duanı aytgandan keyin Abu Bakr aytgan ekanlarki radiyallahu anhu fakuntu ad'ullaha bidalika fa'atani Allahu bifa'idatin faqudiya anni dayni degan ekanlar. Men bu duanı Rasulullah'tan o'rgangandan keyin qilib yurdim va bu duoning foydasini ko'rdim. Qarzlarim bor edi, qarzlarimdan ado qildim, ya'ni qutuldim degan ekanlar. Duoning ma'nosi: Allohumma Parvardigora, Rabbimiz, yagona bo'lgan zot, roziqimiz. Farijal hammi, ham ya'ni tashvishlarimizni aritadigan zot. Kashifal ghammi, g'amlarimizni ochib yuboradigan zot, ya'ni g'amdan chiqaradigan zot. Mujibi da'vatil mustarrin, zaruratga tushib qolgan, qiyinchilikka kirib qolgan zotlarning duosini ijobat qiladigan zot. Rahmanad dunya wal akhirati, dunyo va oxiratning rahmoni. Va rahimahuma, dunyo va oxiratning rahmihriboni. Anta tarhamuni, san menga rahim qilasan. Farhamni bi rahmatin tughnini biha an rahmatin man siwak. Menga shunday rahmating bilan rahim qilginki, shunday rahmating bilan menga rahming kelsinki, menga fazlingni berginki boshqalarning rahmatiga muhtoj bo'lmayin degan duo ekan. Abu Bakr aytibdilarki, men bu duoni qildim, yana qarzlarimdan qutuldim degan ekanlar. Yuqoridagi bu rivoyatning davomi bor ekan. Yuqoridagi Muaz ibn Jabalga o'rgatilgan duoning biroz boshqa versioni ham bor ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Muazga aytibdilar: "Ya Muaz, ala uallimuka du'a an tad'u bihi law kana alayka min ad-dayn mithlu sabirin addahu Allahu anka fad'u Allaha. Ya Muaz, qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha'" وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمان الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي من تشاء منها وتمنع من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. Bu dua ajoyib duolardan. Albatta buni o'qib yurish kerak. Nafaqat qarzga deb doim o'qib yurish kerak. Alloh subhanahu va taolo bu bilan bandalarini behojat qilishligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kafil bo'lyaptilar. Xo'p, menimcha shu bugungi qisqaroq suhbat qilmoqchi edim. Shu qisqaroq suhbatning mulohazasi, ma'nosi shu: ba'zi birodarlarimiz qarz haqida ba'zi ehtiyojlarini aytganlar uchun duoni ta'lim ma'nosida duo qilib yurishlikni suhbatini qildik. Yana boshidagi gapimizni xulosalab qo'yishimiz kerak. Islom ummati duoning o'zigagina suyanib faoliyatni tark qiladigan ummat emas. Bizni suhbatimizni eshitadiganlar, yarimidan kirib eshitadiganlar, gapimizdan ayb qidirib turib jumlalarimizni kesib provokatsiya qiladiganlarga fursat bermasligimiz kerak. Biz duoning o'zidangina najot kutib yuradigan ummat emasmiz. Duo albatta bizning faoliyatimizga aralashgan bo'lish kerak.
faoliyatimiz, harakatlarimiz, halol rizq talabida urinishlarimiz, kasb qilishligimiz, halolga intilishimiz duo bilan bo'lish kerak. Ya'ni faqatgina harakatning o'zi bilan charchaydigan ummat emasmiz, faqat duoning o'zi bilangina yotib oladigan dangasa ummat emasmiz. Biz harakatlarimizni, amaliyotlarimizni duo bilan birga olib boradigan ummatmiz. Biz hozir duo jihatiga e'tibor qaratdik va faoliyat qilib yurgan birodarlarimizga ha shu ma'noni tavsiya qilyapmiz. Shu ma'noki bu duolarni o'sha faoliyatingiz ichida amalga oshiring, inshaalloh taolo natijasini ko'rasiz. Savol-javoblarga to'xtalmaylik, yo to'xtalaylik, nima deysizlar? Xo'p. Dolzarb mavzular qaynab yotibdi. U mavzular haqida suhbat qildik. Nimaga shu kunlarda bu gap gapiryapsiz deydiganlarga ham biroz oldindan aytib qo'yaylik. Biz suhbatimizni qildik, taklifimizni aytdik. Kadr masalasi mavzularida harakatlarimizni davom ettirishimiz kerak. Xo'p. Haq taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Xo'p. Alloh subhanahu va taoloning diniga amal qilib borishligimizda o'zining yordami, havl quvvatini doim so'rab qolamiz. Zimmasida qarzi bor birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo yordam bersin, najot bersin. Qarzdor birodarlarimizning qarzlarini tezlikda ado qilishliklarida Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Halol rizqdan boshqalarga muhtoj bo'lishlikdan halol rizq bilan Xudoy taolo o'zi kifoyalantirsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته